The rainbow flag. If he raised the rainbow flag, I took it from him. Qatarda bo'ladigan futbol bo'yicha jahon chempionati tashkiliy qo'mita a'zosi chempionatga tashrif buyuruvchi muxlislardan LGBT bayroqlaridan foydalanmaslikni, bunday shiorlar va bayroqlar tashkilotchilar tomonidan olib qo'yilishini aytib o'tdi. Bunday harakat muxlislarni xavfsizlik uchunligini aytib o'tib, agar mahalliy muxlislar, ya'ni musulmonlar bunday shior ko'targan muxlislarni ko'rsa, ularning hayotiga xavf tug'ilishi mumkinligini aytib o'tgan.